qorong'i kuz oqshomi. Keksa bankir xonada u yoqdan bu yoqqa borib kelar. Bundan 15 yil ilgari mana shunday kuz oqshomida ziyofat berganini eslardi. Ziyofatga ko'plab aqli salim, orif mehmonlar tashrif buyurishgan va ko'p maroqli suhbatlar bo'lgandi. Kechada o'lim jazosi haqida bahslashdilar. Mehmonlar orasida ancha-muncha olimlar va muxbirlar ham bor edi. Ularning aksariyati o'lim jazosiga norozilik bildirishdi. Ular jazoning bu usulini eskirgan, Nasaro diniga e'tiqodda bo'lgan xalqlar uchun bad axloq hamda sharmandalik deb topishdi. Kechada yig'ilganlarning ayrimlari o'lim jazosi umrbod qamoq jazosiga almashtirilishi lozim deyishdi. Fikringizga qo'shila olmayman, dedi bank sohibi. Kamina na o'lim, na umrbod qamoq jazosini boshidan o'tkazgan. Va holanki, agarda oldindan mulohaza yuritadigan bo'lsak, qatl umrbod qamoq jazosidan axloqiy va insoniyroqdir. Jallod mahkumning jonini bir necha daqiqada tanidan judo qilsa, umrbod tutqunlik uzoq-uzoq yillar davom etadi. Aytingchi, ularning qaysi biri insoniyroq? Bir necha soniyada o'ldiradiganimi yoki yillar davomida jonini zulukdek surib yotadiganimi? Jazoning har ikkalasi ham insoniylik tamoyillariga to'g'ri kelmaydi, ta'kidladi mehmonlardan biri. Chunki ularning har ikkalasi ham inson hayotini so'ndirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'yadi. Hukumat xudo degani emas. Modomiki u istagan taqdirda ham tortib olgan narsani egasiga qaytarib bera olmaydi-ku. Mehmonlar orasida 25 yoshlardagi huquqshunos ham bor edi. Bu borada u o'z fikrini shunday bayon etdi. O'lim jazosi ham, umrbod qamoq jazosi ham bir xilda bad axloq choralardandir. Biroq basharti ulardan bittasini tanla deysa, men albatta ikkinchisini tanlardim. Har holda yashamoq o'lmoqdan afzalroqdir. Davrada qizg'in bahs boshlanib ketdi. O'sha kezlari bir muncha yosh, shu bois serdiqqat bo'lgan bankir quyishqondan chiqib ketib, stolni mushlagancha yosh huquqshunosga tashlandi. Bekorlarni aytibsiz. Hoynahoy, siz umrbod qamoq jazosini yengil hisoblayapsizmi? Keling, garov o'ynaymiz. Siz kazimatda 5 yil ham o'tira olmaysiz. Buni jiddiy aytyapsizmi? Keskin javob qildi yosh huquqshunos. Bo'pti, o'ynaganim bo'lsin. Men u yerda 5 yil emas, 15 yil o'tira olaman. 15 yil? Nahotki siz-a? Xitob qildi bankir. Janoblar, men garovga 2 million tikaman. Roziman. Siz millionlaringizni, men bo'lsam o'z erkimni tikaman. Shunday qilib, aqlga sig'maydigan ahmoqona garov o'ynaldi. U paytlari millionlarning hisobiga yetmayotgan bemulohaza taqdir arzandasining garovdan boshi osmonda edi. Ziyofatda bankir xushnosning ustidan kulgancha dedi. Hoy yigitcha, es-hushingizni yig'ib oling. Hali ham kechamas. Kamina uchun 2 million shunchaki arzimagan narsa. Siz bo'lsangiz, zindonda hayotingizning eng gullab yashnagan 3-4 yilini yelga sovurasiz. Zero kazimatda siz undan ortig'iga chiday olmaysiz. Yana ham aytaman, umringizning 3-4 yilini yo'qotasiz. Shuni ham unutmangki, ey notavon banda, o'z inon ixtiyori bilan o'zini mahkum etish majburiy qamoq jazosiga qaraganda nihoyatda mashaqqatli kechadi. Xohlagan paytingizda ozodlikka chiqish huquqi sizda saqlanib qolayotganligi bandlikda kechadigan hayotingizga muttasil og'u solib turadi. Sizga rahmim kelganidan aytayapman bu gaplarni. Shu topda bankir xonada betinim u yoqdan bu yoqqa borib kelar, shularni eslab o'zini savolga tutardi. Garovning nima keragi bor edi o'zi? Huquqshunosning 15 yil umrini yo'qotishi, kaminaning 2 millionini ko'kka sovurishidan kimga foyda yo, kimga ziyon?
Bu narsa odamlarga o'lim jazosining beshafqatligini anglatadimi yoki umrbod qamoq jazosining afzalliginimi? Yo'q. Yo'q, aslo unday emas. G'irt bema'nilik bu. Bu narsa kamina tomonidan badavlat kishining shunchaki to'qlikka sho'xligi bo'lsa, huquqshunos tomonidan pulga o'chlik, boylikka his qo'yish, tamom, vassalom. Shundan so'ng u o'sha oqshom tag'in nimalar bo'lganini xotirga keltira boshladi. O'shanda barcha mehmonlarning guvohligida garov o'ynalib, uning shartlariga ko'ra yosh huquqshunos bankirning chorbog'idagi xilvat go'shada qamoq muddatini qattiq nazorat ostida o'tashi lozim edi. Huquqshunos 15 yil davomida ostona hatlab chiqmasligi, odamlar bilan uchrashmasligi va ular bilan muloqot qilmasligi, yaqinlari va do'stlaridan xat-xabar olmasligi kerak edi. Ammo lekin uning cholg'u chalib xirgoyi qilishiga, xohlagancha kitob o'qib, yozib chizishga, musallas ichib, tamak chekishga ruxsat berilardi. Tashqi dunyo bilan esa devordan ataylab ochilgan chog'roq deraza orqali unda ham lom-mim demasdan aloqa o'rnatishi, ehtiyojlarini bir enlik qog'ozga yozib talab qilish mumkin edi xolos. O'ziga kerakli barcha kitoblari, musiqa notalari, musallasu tamaki, yemagu ichmak va hokazolarni istagancha so'rashga haqqi bor edi. Garovda qamoq muddati 1870-yilning 14-noyabr kunduz soat 12-dan 1885-yilning 14-noyabr kunduz soat 12-gacha belgilanib, huquqshunosning garov shartlarini ozgina buzishi, aytaylik muddat tugashiga 2 daqiqa qolganda kazimatni tark etishi, bankirning unga 2 millionni to'lash majburiyatidan soqit qilar edi. Huquqshunosning yozma talabnomalaridan shu narsa ma'lum bo'ldiki, tutqunlikning dastlabki yilida u uzlatda qattiq istirob chekkan. U bandlikka solingan xonadan kecha-yu kunduz musiqa ovozi eshitilib turgan. Bandi musallas va tamakidan bosh tortadi. Sharob, deb yozadi u, ishtiyoqni battar alangalatadi. Zotan ishtiyoq mahbusning ashaddiy dushmanidir. Zero xushbo'y va xushtam musallasdan so'ng kimsasizlikda zerikib o'tirishdan da rasvo holat bo'lmasa kerak. Tamaki bo'lsa, katalakday xonaning havosini buzib yuboradi. MTRK audio kitoblar. Tutqunlikning birinchi yilida huquqshunosga asosan yengil-yelpi mazmundagi kitoblar, chigal sujetli ishqiy romanlar, jinoiy va fantastik ruhdagi hikoyalar, komediyalar va shunga o'xshagan narsalar yetkazib berib turildi. Ikkinchi yili musiqa va qo'shiq sadolari tinib, yurist mukka tushib olib, nuqul mumtoz asarlar mutolaa qila boshladi. 5-chi yilga borib, qamoqxonadan yana ohang va navolar taraladigan, endi mahbus sharob berishlarini so'raydigan bo'ldi. Uning uzlatdagi hayotini zimdan kuzatganlar u yil bo'yi faqat yeb ichgani, to'shakka uzala tushib yotib olib, dam-badam xomus tortib qo'ygani, dilgirlikdan o'zi bilan o'zi tillashib o'tirganini aytishdi. Endi u mutlaqo mutolaa qilmay qo'ygandi. Ba'zan kechalari u tunni bilan uxlamasdan alla nimalarni yozib chiqar va tongga yaqin bitiklarining hammasini mayda-maydalab yirtib tashlardi. Goho uni yig'lab o'tirgan holda ko'rishardi. Oltinchi yilning ikkinchi yarmidan boshlab tutqun falsafa, tarix hamda xorijiy tillarni o'rganishga qat'iy bel bog'ladi. U mazkur fanlarni o'zlashtirishga shunchalik jiddiy jahd bilan kirishib ketdiki, hatto bank sohibi unga qo'llanma va darsliklarni yetkazib berib turishga ham ulgura olmay qolardi. Keyingi 4 yil mobaynida huquqshunosning talabiga muvofiq 600 jilddan iborat har xil kitoblar xarid qilindi. Ushbu fanlarni o'rganish jarayonida bankir undan quyidagi mazmunda noma oldi. Birodari aziz, ushbuni sizga 6 xorijiy tilda yozmoqdaman. Ularni o'z sohasining zarfshunoslariga ko'rsatishingizni so'rayman. Yaxshilab o'qib chiqishsin. Basharti ular nomalarimdan xato va kamchilik topa olishmasa,
unda chorbog'ingizda miltiqdan 2 marta o'q uzib ma'lum qilishsin. Bu kaminaning sayi harakatlari besamar ketmaganligini anglatadi. Qadimda buyuk daholarimiz turli tillarda ijod qilishgan, biroq ularning qalblarida yagona maslak o't bo'lib yongan. Kamina daho insonlar bilan ham fikr, ham maslak bo'lishlik maqomiga yetganidan o'zini arshi a'loda his etmoqda. Huquqshunosning xohish istagiga binoan bankirning chorbog'ida miltiqdan 2 marta o'q uzildi. Bandlikning 11-chi yilidan boshlab huquqshunos muqaddas kitobni xatm qilishga tushdi. Qiyin tushuniladigan 600 jildlik kitobni 4 yilda tushirib tashlagan ziyolining 1 yildan beri risolani o'qib chiqa olmayotganidan bankir taajjubda edi. Muqaddas kitobdan so'ng u dinlar tarixi va ilohiyotni qo'lga oldi. So'nggi 2 yil mobaynida huquqshunos nihoyatda ko'p mutolaa qildi. Qo'liga nima tushsa o'qiyverdi. Bir qarasang u tabiiy fanlarni o'rgana boshlagan, bir qarasang Byron va Shakespear asarlariga yopishib olgan. Ba'zan u bir vaqtning o'zida kimyo va tibbiyotga oid darsliklarga qo'shib bironta roman yoki bo'lmasa falsafa va ilohiyat qo'llanmalarini keltirib berishlarini so'rardi. Huquqshunosning mutolaasi halokatga uchragan kema parchasiga yopishib olgan kishi holatiga o'xshardi. Shularni eslab bank sohibi teran xayolga cho'mdi. Ertaga choshgohda u ozodlikka chiqadi. Shartga ko'ra kamina unga 2 million to'lashim lozim. Agar garovda yutqazib qo'ysam, rasvoyi jahon bo'laman. 15 yil ilgari u yiqqan sarmoyasining hisobiga yetmas. Pulni pochoqcha ko'rmasdi. Endi bo'lsa u o'zidan pullarim ko'pmi yoki qarzlarim deb so'rashga yuragi dov bermasdi. Gartgan birja o'yinlari, qats oldi-sotdi operatsiyalari hamda keksayganda ham qutula olmayotgan salga tutab ketish odati bora-bora hamma ishlarini chapparasta qilib tashladi. Va bebok o'ziga bino qo'ygan kalamdimoq boyvachcha birja qog'ozlarining har ko'tarilib tushishidan dag'-dag' titraydigan o'rta miyona bankirga aylandi. Ming la'nat. Ming la'nat o'sha garovga. Tushkunlikdan boshini changallagancha o'zidan yozg'irib oldi u. Shu paytgacha nega o'la qolmadi, a? U endigina 40 ga kirdi. Bor budundan ayirib mening davlatimga uylanib oladi-da rohat farohatda yashab meni har ko'rganida iqbolimni sarbaland etdingiz. Endi sizga yordamlashishni burchim deb bilaman deb qitig'imga tegadi. Yo'q. Yo'q, bunga toqat qila olmayman. Xona vayron va sharmsor bo'lishdan qutulishning birdan bir yo'li huquqshunosning o'limidir. Soat tungi 3 ga jon urdi. Bankir jim qoldi. Butun boshli uy orom og'ushida. Faqatgina chorbog'dan daraxt yaproqlarining so'lg'in shitirlashi qulog'iga chalinadi. Qariya sas-sadosiz po'lat sandiqdan 15 yildan buyon quloqlog'liq turgan eshik kalitini oldida paltosini kiyib tashqariga chiqdi. Chorbog' qorong'i va sovuq edi. Yomg'ir yog'ardi. Shiddatli esayotgan rutubatli shamol vahimali shovullab daraxt shoxlarini silkitib o'ynardi. Bankir chor atrofga zingil qarash qildi. Biroq u na oyoqlari ostidagi yerni, na oppoq haykalchalarni, na chekkadagi ovloq uyni ko'rardi. U huquqshunos hibsda saqlanayotgan binoga yaqinlashib,
qorovulni ikki marta chaqirdi. Javob eshitilmadi. Aftidan qorovul yomg'irdan qochib o'choq boshigami, gulxonagami kirib olib uyquni urardi. Basharda yo'q niyatimni amalga oshira olsam deya o'yladi bank sohibi. Shubha davadan qorovulga tushadi. U zindiyo tun qorong'isida pilla poyalarini bir-bir bosib tushib asta dahlizga kirib bordi. So'ng gugurt chaqib chog'roq yo'lakka o'tdi. U yer kimsasiz edi. Yalang karavot hamda cho'yan pechkadan bo'lak hech vaqo yo'q edi. To'g'ridagi eshik qulflog bo'lib, so'rg'ich bilan muhrlab qo'yilgandi. Gugurt cho'pi yonib tugadi. Keksa bankir hayajondan dag'-dag' qaltirab, derazadan ichkariga mo'raladi. Xonani sham shulasi xira yoritib turar. Huquqshunos bo'lsa, stoldan bosh ko'tarmay o'tirar edi. Bu yerdan uning yelkasi, orqasiga osilib tushgan sochi va uzun qo'llarigina ko'rinib turardi xolos. Stol ustida uning ikki yonidagi og'rom kursilarda va gilamda kitoblar tartibsiz sochilib yotardi. Oradan 5 daqiqacha vaqt o'tdi. Biroq tutqun qimir etmayotgandi. 15 yil qamoq uni tosh qotib o'tirishga o'rgatib qo'ygandi. Bankir derazani chertdi. Ammo tutqun bunga javoban loqal qimirlab ham qo'ymadi. Shunda bankir qulfning ko'zidagi muhrni avaylab buzib, kalitni teshikka tiqdi. Zanglab yotgan qulf bo'g'iq shiqirlab ochildi. Huquqshunos hozir hayratdan qichqirgancha o'rnidan turib ketadi deb o'ylagandi bank sohibi. Lekin oradan 3-4 daqiqa o'tsa hamki, hech qanday ovoz eshitilmadi. Nihoyat qariya ichkariga kirib bordi. MTRK audio kitoblar. Stol yonida oddiy odamlarga mutlaqo o'xshamagan alomat banda tosh qotib o'tirardi. Sochlari ayollar sochidek o'sib, jingala-jingala bo'lib ketgan. Soqol mo'ylabi baroqlashib, ustxonini yupqa teri sirib turgan skeletdangina iborat edi u. Yanoqlari ich-ichiga botib ketgan, rangi murdaday oppoq, belidan yelkalarigacha cho'zilib kambar tortgan tanasi hamda uzundan uzun soch-soqoli boshini tutib turgan qo'llar shunchalik ingichka va qoqshol ediki, unga ko'zi tushgan kishining qo'rquvdan yuragi tars yorilishi tayin edi. Sochlariga oq oralab qolgan, zero butun andomi qarimsoq tus olgan bu odamning endigina 40 ga kirganiga aql bovar qilmasdi. U shu o'tirishida uyquga ketgandi. Quyi solingan boshi qarshisida mayda harflarda yozilgan bir varaq qog'oz yotardi. Shoring qursin, dedi ichida bankir. Uxlayapti. Ehtimolki, shu topda tushidek garovga tikilgan million-million pullarni ko'rayotgandir. Bu tirik murdani dast ko'tarib, to'shakka yotqizamanda, bir yostiq bilan og'iz-burnini yopib turaman. Joni uziladi. O'shanda
eng adolat beshi ekspertiza ham u zo'rlab o'ldirilganini aniqlay olmaydi. Darvoqa u nimalar haqida yozganini o'qib ko'raychi. Ertaga kunduz soat 12 da kamina ozodlikka chiqib yana odamlar orasida yashash huquqini qo'lga kiritaman. Ammo lekin ushbu zindonni butunlay tark etib oftobni yana o'z ko'zim bilan ko'rish baxtiga erishdim.